Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, qadrli vatandoshlar. Bugun Ravon TV'de biz Toshkent shahri Chilonzor tumaniga keldik. Ipodrom bozorining yaqinida joylashgan kattagina uchastka. Mana tashqi fasadidan ko'rimsiz ko'rinishi mumkin, lekin xonadonga kirganingizda ko'p ma'lumotlar olasiz. Shundoqqina katta trassadan yonida uyimiz. Mana ko'rinishini ko'rsalaring bo'ladi. Bu tashqi fasadimiz. Bu yerda tadbirkorlik faoliyati uchun ham juda ham imkoniyatlar katta. Albatta videoni e'tibor bilan ko'ring va fikringizni kommentariyada qoldiring. Narxi men bilishimcha unaqa qimmat emas. Ya'ni uyning bahosiga nisbatan ancha arzon. Demak, bu darvozaxonamizning ko'rinishi. Bismillahir rahmanir rahim. Mana katta yo'lagimiz bor. Oyoq osti stashka qilingan. Bu hovlimizning ko'rinishi, umumiy ko'rinishi. Darvozaxonadan bemalol kamida 7 ta 8 ta avtomashina sig'dirsangiz bo'ladi, kamida. Bo'lmasa 10 ta avtomashina sig'adi. Bu yerda ham kirish joyimiz bor. Demak, bu tarafimizda nimalar bor? Hovlimizni, ya'ni pastki tarafimizda kuxniyamiz bor. Ya'ni ovqat tayyorlashadi bu yerda. Somsa, shashlik, novoyxona hammasi mana shu joyda joylashgan ekan. Do'stlar, bu yerda Hey, xormalar, assalomu alaykum. Bu somsaxonami, novoyxonami? Somsaxona. Somsaxona. Kechga tayyorlaymi? Ertagilikka. Zagatovka. Ha, yaxshi. Do'stlar, somsaxonamiz bor. Bu hojatxona. Hojatxona chirog'imiz. Bu yani oshxonadagi kelgan mijozlar uchun kiradigan hojatxona. Mana bu yerda qozon o'choqlarimiz bor. Hozir qozon o'choqlarini ham ko'rsatib o'tib ketaylik shu bahonada. Keyingi xonalarni ham ko'ramiz. Pasidan bo'yicha qozon o'choqlarimiz. Bu yerda 5 ta qozon bor ekan. 1 2 3 4 5. Choy qaynatadigan samovarlar. Bu xona qanaqa xona aka? Ko'p. Bu yerda o'tlar saqlanadigan xona ekan. Bu yerda mijozlarni ovqatlanadigan joyi. Hozir karantin sababli odamlar kirib yashamayapti, shunaqa ovqatlanmayapti. Mashina. Bu xonamizda yotoqxona ekan. Ya'ni ishchilar dam oladigan xonasi. Mana bu xona esa novoyxona. Mana xohlovchilar bo'lsa ekranda telefon raqamlari turibdi. Bemalol telefon qilib sotib olsangiz bo'ladi. Mana do'stlar. 5 ta Ha, ko'rdim sanadim ha. Mana do'stlar. Toshkent shahri Chilonzor Ipodrom bozori yaqinidagi kattagina uchastka. Uchastkani sotigini hozir ma'lumotni oldik, 12 sotik ekan. Hammaga rahmat. Biz uyimiz juda ham zo'r qurilgan. Albatta mana ko'rinish o'zingizlar ko'rsalaringiz bo'ladi. Yo'lni yoqasidan ham darvoza qilib qo'yilgan ekan. Demak, biz darvozaxonadan kirganimizda chap qo'liga qarab kiramiz. Asosiy kirish eshigi shu tarafda. Bu yerda yana bir ma'lumotlarni aytib o'tib ketamiz. Kanalizatsiya shaharga ulangan. Svet, gaz, suv hamma shahardagi, ya'ni muammo yo'q. Uyimizni asosiy kirish eshigi ikki qanotlik yog'ochlik eshiklar qilingan. Kirganimiz uzungina koridor. Koridorimiz o'ng tarafida kichkinagina zalimiz bor.
Bunu ham kichkina deb bo'lmaydi, sababi 6 ga 6 36 kvadratdan iborat bo'lgan zal. Ushbu zalimizda 3 ta deraza romi o'rnatilgan. Yorug'lik bemalol yetarlicha. Polimizga kelsak, sifatli taxta mahsuloti, ya'ni parket pollari qilingan ekan, patologlarimiz gips kartondan qilingan. Ushbu zalning ro'parasida kuxna joylashgan bo'ladi. Mana kuxnani biz ko'rsatayim bo'ladi, do'stlar. Xonadonda mebel texnikalar olib chiqib ketiladi, faqatgina uy sotiladi. Buni ham e'tibordan qoldirmaysizlar. Chunki ko'pchilik borib olib mebel texnikalarini ham ko'rgandek deb aytishar ekan. Bu yerda biz mebel texnikani sotuvga qo'yganimiz yo'q, faqatgina uyni, avzorni ko'rsatishga harakat qilyapmiz. Mana bu chap qo'limizda san o'zimiz bor. AGB ham shu yerda joylashgan ekan. Mana vanna komnata, kafellar juda ham chiroyli qilingan. O'sha rossiyalik kafellardan qilingan, patologist plastik va o'rtada plafon chirog'imiz o'rnatib qo'yilgan, do'stlar. Undan keyingi xona esa yana bir san o'zimiz, bu hojatxona, ya'ni vanna bilan hojatxonamiz razdelni qilingan, atdelni BD unitas hammasi o'rnatilgan. Bu yerda pastgina zinamiz bor. Bu zina orqali biz to'riga, to'rdagi eshikdan hovliga chiqsak bo'ladi va u yerdan kirib zalga kirsak bo'ladi. Mana yonginam bizga kattagina zal. Zalimiz juda ham katta, do'stlar. 6 ga gredi 10 metrdan oshiq. Ushbu zalning o'zi 60 kvadratdan oshiq joyda tashkil etadi. Ushbu zalda derazamiz ikkita tarafdan katta ko'zli deraza romi o'rnatilgan. Greta patologimiz balandligi, do'stlar, 470 larda taxmin qilyapman. 4,5 metrdan baland. Albatta videoda o'zingiz fikringizni qoldirasiz. Narx-navosi videoni ya'ni chap tarafimizda opisaniyada yozilgan. O'ng taraf pastida ushbu xonadonni sotib olish uchun telefon raqamlari qoldirilgan. Tepada esa chap tarafida reklama uchun o'z nomerlarimiz qoldirganmiz. Bu keyingi zal. Zal juda ham katta kvadrat bo'yicha. Patologlarimiz esa juda ham baland, do'stlar. Pollarni ko'rib tursizlar, eng sifatli parket pollar qoqilgan. Ushbu zaldan biz bitta spalniya kiramiz. Bu xonani o'zining san uzuni bor. Bu san uzun ancha vaqtdan ishlatilmas ekan. Yo'qqa kirib o'tirmaymiz. Albatta xaridor kelib, bemalol keyinchalik kirib ko'rsa bo'ladi. Keraksiz buyumlarni qo'yib qo'yishdi. Patologimiz osmonni, ya'ni tungi osmonni surati tushirilgan, juda ham chiroyli qilingan. Yotoqxonaga mos ravishda qilingan ekan. Keyingi xonamiz ham yana spalni. Xohlagan odam buni o'zini nomini qo'yib olishi mumkin. Yana xonalar nomini. Patologlar juda ham baland, do'stlar. Men patologga ko'rsatish uchun biz juda ham yuqori ko'tarishga to'g'ri kelyapti. Ushbu xonada ham deraza romi o'rnatilgan, ikkita tarafli deraza rom yog'ochdan qilingan. Batareyalar polnisi obshivka qilib qo'yilgan yog'och bilan. Pollarimiz eng sifatli, ya'ni tabiiy yog'och mahsulotidan qilingan, do'stlar. Endi biz esa yuqoriga ko'tarilamiz. Demak, yuqori qavatga ko'tarilamiz, do'stlar. Zina orqali yuqori ko'tarilamiz. Yuqoriga ko'tarilganimizda to'g'rida sanuzel xonasi, yuvinish xonasi, jakuzi ko'rinishidagi vanna, unitaz va rakvinalar o'rnatib qo'yilgan. Juda ham o'zbekona qilib, chiroyli qilib ularni bitkazishgan ekan. Bu koridor, koridorda o'ng tarafimizda bolalar xonasi, ya'ni dars qiladigan xona bor. Ushbu xonada ham o'zini deraza ham o'rnatilgan, yorug'lik yetarli darajada. Keyingi xona ham bolalar yotoqxonasiga mo'ljallangan.
Mana patalovlarimiz ko'rsatilgan bo'ladi. Juda ham chiroyli. Va to'g'rida. Yana bitta spalni. Bolalar xonasi. Biz qandilni qanday o'qishga harakat qilaman. Mana qandil chiroqlarimiz kuyib qolgan. Keyingi xona ota-onalar uchun spalni qilingan ekan. Juda ham katta. Albatta videoda o'z fikringizni qoldirasiz. Bu yerda chiroyli однотонный обойлар foydalanilgan do'stlar. Xonadon ichi ya'ni mehr bilan o'zlariga tayyorlangan. Ushbu koridorimizga kirganimizda chap qo'limizda kattagina yana bitta spalni mavjud. Ushbu spalnimizda ikkita deraza romi o'rnatilgan, hovliga qaragan bo'ladi. Mana ko'rsatsam bo'ladi. Bu yerning patologi 3 metrdan salgina balandroq do'stlar. Demak, bugungi obzorimizni biz Toshkent shahri, Chilonzor tumani Ipodrom bozorining yaqinidan qildik. Albatta, ushbu xonadonni podvalni ham ko'rsatishga harakat qilaman. Videolarga like bosib, kommentariya o'zingiz uchun qoldirasiz. Bu yerda zina ostida agave katonlar joylashtirilgan ekan do'stlar. Va xonadonda 3ta podvalimiz bor, 3ta xonalik. Men podvalga kirib o'tirmadim. Ushbu xonalardan xonalarga o'tib, yana podvalni foydalansak bo'ladi. Do'stlar, bugungi video obzorimiz shu yerda nihoyasiga yetdi. Hammaga rahmat, sog'lik salomat bo'ling, biz bilan birga bo'ling va kommentariya do'stlaringiz qoldiring. Yana ekran oldida ko'rishguncha xayr.